Samarqand mavzusiga qaytamiz. Davlatimiz rahbari 6-iyun kuni ushbu shaharda yana bir nufuzli mehmon, Xalqaro valyuta fondi boshqaruvchi direktori Kristalina Georgievani qabul qildi. Aytish joiz, keyingi yillarda mamlakatimizning ushbu moliyaviy tashkilot bilan hamkorligi sezilarli darajada faollashdi. Bu davrda fondning 70dan ortiq missiyasi O'zbekistonda bo'ldi. Xalqaro valyuta fondi rahbari Kristalina Georgieva davlatimiz rahbari bilan muloqot chog'ida yangi O'zbekistondagi ortga qaytmas islohotlar dasturini to'liq qo'llab-quvvatladi hamda uning amalga oshirilishiga bundan buyon ham ko'maklashishiga tayyorligini bildirdi. Qizig'i, Kristalina Georgieva tashrifdan so'ng o'zining Twitterdagi sahifasiga rasmiylar va manfaatdor tomonlar bilan muhim iqtisodiy masalalarni muhokama qilish uchun O'zbekistonga kelganimdan xursandman. O'zbekiston og'ir zamonlarda oqlona iqtisodiy siyosatni amalga oshirdi. Biz Xalqaro valyuta fondi a'zolari ushbu islohotlarni, jumladan davlat aralashuvini minimallashtirishni qo'llab-quvvatlashdan faxrlanamiz deya fikr qoldirdi. Tan olish kerak, bunday holat har doim ham kuzatilavermaydi albatta. Kristalina Georgieva dasturimiz uchun bergan intervyusida ham mamlakatdagi o'zgarishlar, iqtisodiyotdagi ijobiy dinamikaga yuqori baho bergan edi. Great to be back in Uzbekistan, a country that has transformed itself so much over the last years. So'nggi yillarda ulkan transformatsiya jarayonlari kuzatilayotgan O'zbekistonga qaytish bu juda ham yaxshi. Hamma ko'ryapti, iqtisodiyotingizda ijobiy dinamika, inflyatsiyaning qisqarish darajasi bo'yicha mintaqa va dunyo miqyosida eng yaxshi ko'rsatkichlar qayd etilyapti. Davlat tomonidan tarkibiy islohotlarni davom ettirishga qaratilgan keng ko'lamli dastur hayotga tatbiq etilmoqda. Invest in people. So there is human capital. Inson kapitalini rivojlantirish uchun sarmoya, iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish, barqaror makroiqtisodiy o'sish ko'rsatkichlarini saqlab qolishga, hayot sifatini oshirishga urg'u qaratilmoqda. Qulay investitsiya muhiti xususiy sektorga ko'proq investitsiya olib kirish uchun asos bo'lyapti. The big advantage of the green economy. 320 days of sunshine. 320 kun davomida quyosh porlab turgan mamlakatda yashil iqtisodiyotga o'tish imkoniyatlari ham baland. Ko'proq quyosh energiyasi uning ishonchli va narxi arzon bo'lishini ta'minlaydi. Meni yana mamnun qiladigani bu O'zbek xalqining yuksak mehmon do'stligi va albatta butun dunyoga mashhur bo'lgan boy madaniy merosi. They share with the rest of the world.